o'n ikkinchi sentyabrdan boshlab shahar va viloyat partiya rahbariyati leningrad xalqi va shaharini himoya qilayotgan askar va zobitlar uchun kunlik oziq ovqat taqsimotini va normani belgilashga qaror qildi ko'rdingizmi o'n ikkinchi sentyabr qamalni to'rtinchi kuni normaga qo'yildi ya'ni dastlab hmm. yaxshi bola dastlab unchalik emas hali masalan besh yuz grammdan non beryapti olti yuz grammdan mayli aholiga uch yuz to'rt yuz gramm bo'lsa ham ochlikdan o'lmaydi hali aholi buyuk shaharda ocharchilik boshlanayotgan hmm. nasistlar armiyasi o'sha boya aytib o'tdim mana qarang nonni qarang qanday buni hali ko'rib o'tamiz nonni endi non, bu noni daxshat bu undan ham u un, o'ttiz foizi nimada bug'doy qolgani kerak bo'lsa sellulyoza borku qog'oz sellyuyoza qo'shadi o'ylab ko'ring e, gitler o'sha shimol armiyasi samolyotlari asosan markaz armiyalar buni boya aytib o'tdik o'sha endi bombalayapti albatta nimani shaharda bilasizmi ghayratxo'ja dahshatli ocharchilik boshlanadi ayniqsa bu nimada kuzatildi noyabr oyidan to dekabr yanvargacha qirq ikkinchi yil bu bahorda ham hatto mart maygacha kuzatiladi shunday dahshatli ocharchilik bo'ladi endi misli ko'rilmaganda tasavvur qiling ham bombalar otilyapti ham haligilar men leningradga borganimda birinchi peterburg endi leningradda sankt peterburgga borganimda shunday ko'chaga yozib qo'yganda uylarga o'sha o'sha davrni nimasi saqla tablichkalar turibdi hmm. ko'chaning bu tarafida yuring chunki avianalyot bomba tushadi ha o'sha vaqtdagi o'sha paytda bu yoqdan yurmang bu yoqqa bomba tushadi narigi ko'chani narigi tomonidan yuring deb yozganda табличкa yozib qo'ygan saqlab qolingan muzeyda haqiqatdan shahar иsakковский соборыni ko'rganimda haligi ustunlari borku bahaybat ustunlari yoriq o'qlar yorib tashlaganda lekin shuni muzey saqlab qolgan yozib qo'ygan bu yerga nemis o'sha aviatsiyasining bombalari tekkan ya'ni askolari tekkane shaharda fojiali kunlar boshlanayotganda e, o'zi umuman yigirma yettinchi avgust kuniyoq mosva bo'lgandi shahardan chiqib ketishga qarang e, afsuski shahardan faqat o'rmon buni botqoqlar orqaligina chiqib keta olinardi or, or, endi bir bala qilib chekkalab lekin u u anavi emasda yo'l emasda u risk juda risk leningradni ahvoli unga iyul avgust oylarida g'arbdan va janubdan qochib kelayotgan qochoqlar to'dasini ham aytdik boya o'n e, ikkinchi sentyabr kuni len gorispolkom ya'ni leningrad shahar sovetining hmm. rahbariyati shaharda oziq ovqat zaxiralari va un yetishma yetishtirish statistikasi ma'lumotini ko'rib chiqadi ya'ni statistikaga ko'ra shaharda un va non mahsulotlari o'ttiz besh kunga makaron va dukkakli mahsulotlar o'ttiz kunga go'sht va go'sht mahsulotlari o'ttiz uch kunga yog' va saryog' mahsulotlari qirq besh va shakar va qandolat mahsulotlari esa oltmish kunga yetadigan zaxiralari qolgan edi xolos ya'ni ikki oyga yetadi yetmas leningrad shahri va viloyati rahbariyati tomonidan shahar aholisiga oziq ovqat taqsimot normasi belgilandi bu qarorga ko'ra 41 yil 2 oktyabr kunidan front chizig'ida jang qilayotgan askarlarga kunlik har bir kishiga jon boshiga 600 yuz non 150 yuz go'sht 100 gramm baliq shahar ishchilariga esa 600 yuz non e, baliq go'sht shahar aholisiga yo'q faqat jangchilarga shahar mm -hmm. aholisiga to'liq faqat non olti yuz gramm non ishsiz aholiga ijdevensi deydiku bechora ishsiz va bolalar go'daklar qari ayol chollar ikki yuz gramm non normasi belgilandi go'sht va yog' faqat armiyaga beriladi aholi esa faqat non va suvga o'tirishni boshlaydi tasavvur qiling oktyabrni boshlab odamlar non va suvga o'tirishni boshladi bu ahvol oktabr noyabr e, va ayniqsa dekabr oylarida yanada vahshatli tus oldi yigirmanchi noyabrdan boshlab non normasi shahar aholisi uchun bir yuz yigirma besh grammga qisqardi bir yuz yigirma besh gramm bilan butun tasavvur qiling u muncha bo'ladi o'zi hali nimasida o'sha blokada filmida ham gitlerni oldiga sha vrachlar kiradida keyin ko'rsatishadida mana shunaqa non yeydi leningrad va ular ochlikdan qirilib ketadi deb gitlerga ko'rsatishadi buni qirilishni boshlaydi xalq deydi bu o'lim bilan barobar qaror edi hukumatning albatta bunday dahshatli ocharchilikni oldini olishga qurbi yetmasdi deyishadi qarang tarixchilar aytadida kommunistlarni qurbi yetmasdi nima qilsin endi bu jinoyati bor edi kommunistlarni u yerda biroq ba'zi zamonaviy tarixchilarning tadqiqotlariga ko'ra uch milliondan oshiq odamni bunday dahshatli ocharchilik quchog'iga tashlab qo'yishning o'zi ham aqlsizlik ham jinoyat emasmi buncha odamni tashlab qo'yish undan ko'ra shaharni topshir nemisga endi to'g'ri nemislar u shaharni endi olmoqchi ham emas edi o'zi aslida nemislar o'zi qirib tashlamoqchi edi haqiqatdan albatta leningrad fojiasida to'qson foiz ayb bu yovuz maxluq gitler va uning gumashtalari e, gardanida aynan uning qabihona buyrug'i bilan shahar dahshatli ochlikka mahkum qilingan va bu ochlik kamlik qilganiday bechora odamlarning ustiga snaryad va bombalarni yog'dirishga ham buyruq beradi oktyabr oyining o'rtalaridan boshlab odamlar qattiq ochlik belgilarini seza boshladilar ko'pchilik ishxonada ko'chada holsizlanib yiqilib qolayotgan ochlik natijasida o'lim holatlari ham yuz bera boshlagandi noyabr oyidan boshlab o'limlar soni jiddiy orta boshladi odamlar nondan boshqa narsani deyarli yemay qo'ydilar uydagi produktlar ham tugadi o'sha kim tadbirli oldindan haligi tadbirli odamlar bo'lsa balki saqlab qo'ygan narsalarini sekin sekin bo'lib tirik qolgan bo'lishi mumkin lekin bilasizku ruslarni uncha saqlaydigan xalq emas bizni o'zbeklar bo'lsa juda tadbirli man shuning uchun o'z baribir bizni millat buyuk deymanda bizni xalqimiz bekorga zaxira qilib tadbirli xalq bizniki rostdan ham odamlar nondan boshqa narsani deyarli yemadi yemay qo'ydi endi qarang to'g'ri oziq ovqat taqsimoti ratsionida boshqa mahsulotlar ham bo'lsada biroq ularni yetkazish mana ham bomba ham ochlik non kartochkalarini ko'tarib olgan baxtiqaro odamlar uzundan uzoq navbatlarda soatlab turar ochlik soatlab turibdi ochlik va tashnaliklardan madori qurib ko'chalarda yiqilib o'lib qolayotgan edilar yiqilib o'lib qolayotgan odamlar ishga borayotgan odamlar odamlarga tarqatilayotgan bir burdagina nonni ham non deb bo'lmasdi hayratxo'ja u non emas edi bu non tarkibida bor yo'g'i o'ttiz foiz bug'doy uni qo'shil qo'shilgan edi unda unga eman oq qayin va boshqa daraxt va o'simliklarning ildizi va qipig'i tasavvur qiling daraxtni qipig'i qirq ikkinchi qishdan boshlab gidroselyuloza moddalari ham qo'shiladi qog'oz gidroselulyoza leningraddagi barcha pivo vino zavodlari ham ishlab chiqarishni to'xtatdi albatta ochlik <laughs> kim vino bu yerda ichadi ular ham bor zaxiralarini un zavodlariga berayotgan edilar qamal o'zining dahshatli va qahrli mudhish yuzini ko'rsata boshlaganda ochlik ham o'z yo'liga noyabr oyida tushgan na, sovuq natijasichi u ochlikni baxtsizni boshiga yana ikkinchi baxtsizlik ham tushdi noyabr oyida tushgan sovuq natijasida odamlar sovuqdan ham halok bo'la boshladilar chunki отопление yo'q isitish yo'q u bombardimonni albatta normal hayotda zo'rg'a beradi bazi davlatlar qishda <laughs> qancha qiynaladi u leningrad qamal bombalar yog'ilib turibdi leningradliklar qarang mana suvga bechoralar o'sha şey, neva daryosigacha borishga majbur chunki kanalizatsiya muzlab qolgan u suv chiqmaydi u yerda ishlamaydi odamlar nima qilsin odamlar hojatxona yuvinish ovqatlanishga suv kerakku uch million odam sovuq muz yana bular boyagilar ne azoblarda o'sha neva ko'liga e, nimasiga borib daryosiga borib suv olib keladi shahar hali ham nevaga yaqin joylar yaxshi uzoqchi uzoq Uzak rayonlar nima qiladi u kilometrlab borish kerak boyagi suv bo'yiga lekin shunday mudhish va ochlik qarang e, isitish muammolari yuz berdi leningradda yog'ochdan bo'lgan barcha inshootlar va buzib olinadi hatto stadionlar stadion e, ham qo'poraai video filmlari bor stadionlar qo'parib olinadi o'tirg'ichlari o'sha minglab odamlar sovuqdan o'lib qolmasliki uchun endi mebel boyagi hech narsa qolmadi odamlarda majburda endi yoqish kerak lekin shunday mudhush va ochlik va sovuqda ham ziyoli ma'naviy ozuqaga boy odamlar tarixiy madaniy ahamiyatga ega noyob narsalarga teginmadilar mana mana qanday haligi odamlar inson mana insonlar qanday buyuklik buyuk insonlar bo'lgan teginmaydi o'sha narsalarga tasavvur qiling chunki yoqaman desa yog'och yoqsa bo'ladi lekin u shedevr u u dunyo nimasiga kiradigan narsa uni yoqmaydi odamlar shunday odamlar bor ediki qarang g'ayratxo'ja uyida to'la kitob bor o'sha kitoblarni yoqib isinsa bo'ladi lekin u odamlar o'ziga ep ko'r mana ziyolilar qanday bo'ladi uyida to'la kitob yoqib isinsa bo'ladi lekin kitobga teginmaydi sovuqdan o'ladi ana shu odamlar kitobni yoqib istirik qolishi mumkin edi lekin yo'q yoqmaydi kitob chunki ajdod avlodlarini o'ylaydi ular hmm. mana avlodni o'ylaydigan xalq nima uchun buyuk bo'ladi nima uchun o'qimishli odamlar o'qigan xalqlar buyuk bo'ladi shunday o'sha boyai qarang osmondan bomba va o'qlar yog'ilib turibdi odamlar shunday holsiz edilarki ular hatto o'qdan o'lishga ham befarq edilar Hmm. farqi yo'qda ochishdan o'lasanmi o'qdan undan o'qdan o'lgan ma'lum mal, haligi ko'chaga tavakkal qilib chiqadiganlar bor chunki bombalar yong'inlardan qochish uchun ularda majol ham qolmagan tavakkal lotareyada yotibdi uyda chiqolmayd tur turolmaydi bomba tushadimi yonadimi u chiqolmaydi va halok bo'ladi bunday fojiani hech bir hech bir xalqqa hech bir, bir millatga va shaharga ravo ko'rmaymiz dastlabki oylarda ko'chadagi podyezddagi kvartiradagi o'liklarni bir amallab yig'ib olish ishlarini hukumat uddalayotgandi boshida hmm. ammo biroz o'tgandan keyin hukumat ham uddalay olmay qoldi o'liklarni yig'ishni hukumat uchun kuch yo'q najaligi yo'q odamlarda majol yo'q bir kunda sakkiz yuzdan bir ming ikki yuztagacha odamlar o'la boshladi bir kunda sakkiz yuzta bir ming ikki yuzta odam shaharda o'lyapti odamlar o'liklari shu darajada to'planib ketardiki hatto ularni yig'ib olishga ham kuch yo'q edi ko'chalarda uylarda o'liklar qalashib yotardilar endi ularga deyarli hech kim e'tiborberi o'lik endi odamlar uchun bir, bir nima ham aylanmadi oddiy bir bo'lib qolana u ham o'lib qolyapti bu ham o'lib qolyapti buyuk shahar ohista qirilmoqda va o'lmoqda edi shaharda hatto odamxo'rlik kannibalizm holatlari ham yuz bera boshladi odamxo'rlik hatto bir birini yeyishga o'tdi odamlar mushuk sichqon haligi hech narsa qolmadi birinchi oydaoq yeb qo'ydi odamlar it mushuk hech narsa qolmadi bitta mushukni ushlasa u baxt edi odamlar uchun tirik qolish uchun biroq shahar qarshilik ko'rsatishda davom etadi qamalning dastlabki oylarida shahar aholisini front va shahar ichkarisidagi ahvol bilan va shahardagi ishlarni koordinatsiya qilib turish uchun hukumat bir yarim mingta ovozli karnay o'rnatib chiqadi karnayga bor pul <laughs> karnayni o'rnatadi bular oziq ovqat bermaydi lekin bir yarim mingta karnay o'rnatib chiqyapti qarang bu yoqda ochlikdan qirilyapti odamlar radioda mashhur metronom tarmog'i shaharni lekin foydasi ham borda buni buni ham aytib o'tish kerak metronom tarmog'i shaharda ma'naviy ma'rifiy siyosiy eshittirishlar bilan leningradliklarni ruhini ko'tarib turadilar kuniga aviazarbalardan karnaylar leningrad xalqini o'zining tez ritmi ritm bo'ladiyu ovoz agar bir yuz ellikta zarba minutiga berilsa tez bu bomba tushishi mumkin ogohlantiradi shahar ko'chalariga yo'lning bu betidan yurmang avia zarba xavfi bor degan mm -hmm. yozuvli taxtalar ilib qo'yiladi leningrad metronomining diktori mixail melanein ovozi leningradliklar uchun mashhur levitanning ovozidan ham qadrliroq mm -hmm. va o'sha mudhish fojiali kunlarda bu odam ular uchun eng yaqin odam edi qarang levi edi leningradni o'sha melan, melanet bu kishi adashmasam yaqinlaridacha şey, tirik edi hozir ham agar tirik bo'lmasa bilmayman qahramon odamda o'sha leningradda men borganimda bu kishi o'sha so'ragandim qayerda yashashini lekin afsuski topolmadim bu fojiali kunlarning guvohi yelena skrabina e, bunday deyapti o'z yon daftariga shunday deb yozyapti endi hamma oddiygina o'lib qolmoqda avvalgi odamlarning hamma narsaga qiziqishlari yo'qoldi keyin jimgina to'shakka yotyaptilarda qaytib turmayaptilar qirq birinchi yil yettinchi noyabr ajal shaharda to'liq hukmronlik qilmoqda bugun ko'chada ketib borardim oldimda bir kishi oyog'ini zo'rg'a sudrab borardi uni quvib o'tarkanman bexosdan unga e'tibor qaratdim uning yuzlari ko'kimtir tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada ko'kimtir rangga kirgandi ajal go'yo uning yuziga qo'nganday edi men uni tez orada o'lishini ich iç ichimdan his qildim bir necha qadam oldinlab ketdim bir payt orqaga qarasam haligi odam yerga yiqilganini eshitildi uning yoniga borganimda u o'lib bo'lgandi odamlar ochlikdan shu darajada sillalari qurganki qurgandiki o'lim bilan olishishga ham zarracha ham mador qolmagandi o'liklarga deyarli endi hech kim e'tibor bermay qo'yadi o'lim xuddi oddiy bir an'anaga aylanib qoldi shaharda jasadlar haftalab oylab qolib ketayotgandi chunki ularni yig'ishtirib oladigan odamlarning o'zlari ham o'lim bilan olishayotgandilar ochlik hmm. Uh, noyabr oyi va dekabrning boshlarida shaharda dahshatli ocharchilik yanada kuchayadi endi kuniga leningrad o'rtacha uch yarim ming to'rt ming odamni o'la boshlaydi tasavvur qiling bir kunda ya bir kunda to'rt ming o'lik chiqyapti shahardan uh, ba'zi kunlari o'lim soni hatto rekord darajaga chiqdi yetti mingdan oshdi bu eng fojiali kunlar edi leningradni birgina dekabrning o'zida leningradda ellik ikki ming sakkiz yuz sakson bir kishi o'ladi ochlikdan umumiy ochlikdan sakkiz yuz mingga yaqin odam o'ladi shaharning suv yetkazish tizimlari ham deyarli ishdan chiqqandi ammo ayrim suv nasos stansiyalar <laughs> ishlab turadi shahar aholisiga maksimal suv yetkazib berishga harakat qilinmoqda edi odamlar hatto neva daryosidan tashib muzdan suv olib olib kelar edilar ko'plab odamlar shu oddiy suvni ham uyiga yetkaza olmay oxirgi yo'lda o'lib qolayotgandilar baland qavatli uylarda liftlar ishlamas zina poyalarni tasavvur qiling muzlab qolgan undan tushib chiqayotganda qancha odam o'ladi mazo majoli yo'q muz лестницаlar uni chiqib ko'tarilishini ayting zina poyalarni o'zida yiqilib qancha odam o'lim topayotgan sovuq dekabr yanvar fevral oylarida minus o'n ikki gradusdan minus o'ttiz ikki gradusgacha o'ttiz ikki gradus gazsiz biz ikki uch gradusda qanday daxshat tamom bo'ldik o'ttiz ikki gradus ochlik va daxshlik dahshat odamlar pashshaday qirila boshladilar bu fojiada qisman sovet hukumatining ham aybi bor edi masalan hukumat nima uchundir ladiga ko'lidagi daryo transportdan unumli hmm. foydalana olmadi yoki havo orqali oziq ovqat desantini ham uyushtira olmadi osmondan qarash bo'ai qilsa bo'larkan bo'lardi nimaga bo'lmaydi shaharda elektr energiya tanqisligi natijasida transport ham butunlay to'xtadi transport hmm. yo'q hech qanaqa faqat o'sha smolniyda o'tirganlar bir ikkitasi mashinada yurmasa yo'q hech qanaqa moshina ham tramvay ham hammasi muzlagan ishga ham piyoda borish kerak shunday kunlarda mashhur kompozitor dmitriy shostakovich o'zining afsonaviy yettinchi sanatasini yaratadi leningradda tasavvur qiling blokada blokada bo'lyapti yeah. boyagi simfoniya musiqasini yaratadi yettinchi simfoniyani bittasi kinosini ham ko'rgan bo'lsangiz yaqinda chiqdi adashmasam bittasi o'sha vialhalismi sha kechikib keldida keyin shostakovichni kompozitor nimaga kechikib kelguvdingiz desa uzr xotinim o'lib qoldi dedi uzr kechikdim xotinim o'lib qoldi deyapti lekin kelyapti qanday u qahramonlarni qarang yettinchi sanatasini keyin o'sha qirq ikkinchi yil o'sha nimada qo'yadida dastlab o'sha moskvada va avgust oxirida leningradda butun dunyo eshitdi bu simfoniyani leningrad tirik va u olishyapti bu rams simvoli edia leningradni olishda qanday qahramonlar bor edi g'ayratxo'ja hatto laboratoriya bor edida bitta haligi nima deydi seleksiya urug' laboratoriya hmm. bir necha tonna u yerda bug'doy e, seleksiya urug'lari bor edi don har xil o'shalarni yemadi shular ya'ni ilm uchun ilm ellikdan oshiq odam ochlikdan o'ladi o'sha yerda ilm egalari e lekin yemadi o'shani qoldirdi shular chunki bu kelajak uchun chunki fan uchun edi u fan uchun o'sha narsani yemadi lekin shunday ifloslar bor ediki leningradda ham baribir bo'larkanda har hamma ha. joyda E, spekulyatsiya qilib yashaydigan odamlar bor edi qamal vaqtida qamal vaqtia spekulyatsiya qilib boy badavlat yashagan ifloslar bo'lgan ekan chiqib yana tillolarga almashtirib oladi boylik to'plab oladi to'g'ri ko'pchiligini nkv ushlab otib tashlaydi lekin baribir shunaqa shu ishni qilish razillikku razillikkubu insonlarni baxtsizligidan butun shaharni baxtsizligidan foydalanadigan bir razil kimsalar ham bor bo'lgan tasavvur qiling men yaqin ko'rib hayron qoldim bitta guruh bo'lgan ekan badavlat Ye, yegani oldida yemagani yani tillolarni yig'ib bechora haligi odamlarni qarang narsasi bir bir burda nonni munchagina non berib yoki boshqa narsa berib tilla pillasini olyapti butun boyliklarni yig'ib olyapti keyin yo'q qilinadi ko'pchilig lekin qanday razolat u inson qanday iflos bo'lishi kerakki o'sha pul uchun bu fashistdan bir qadamda fashista fashist yaxshiroq undan bunday o'ylab qaraganda tramvaylar va boshqa transportlarni to'xtab qolish shahar ishchilariga yanada og'ir yuk bo'ldi ular qarang o'n to'rt soatlab ishlagani yetmaganda yana uyga borib kelishga ham qo'shimcha uch to'rt soat sarflash natijasida organizmlar bunday yukni ko'tara olmay yuraklari to'xtab qolardi ishdan ketishda yoki ishga kelishda yo'lda o'lib qolayotgandi odamlar ozmas edi ko'chalarda va qor va muzlarni tozalanmay qolayotganligi uylarni tomlaridan qor bosib qolayotganligi uchun hatto mana muzlarni tozalayolmaymizku ko'pchiligini boshiga tegib hatto o'ladi haligi sumalak tushadiku hozir ham peterburgda qancha ko'p odam o'ladi shunda o'zbek yigitlar tozalaydi sho'rliklar o'zimizni gastrbayterlar o'sha şey, leningradda qahramonana o'zimiz ham bir <laughs> marta <laughs> shun tozalaganmiz tepada turib muzlarni tushirayotganimizda nariyoqda prokuratura xodimlari bizga chapak chalib o'sha o'zbek bolalar haligi qorin tozalayotganligi uchun u yoqda chapak geroyi deyaptida qahramonsizlar pulga qarang bizni o'zbeklar ham qamalda farqi yo'qda o'sha yerda uylarning tomlarini qor bosib qolayotganini qarang lekin tan olish kerak leningrad shahar soveti ijro qo'mitasi shahar mudofaasiga va shahardagi tartib intizomga boshchilik qilishni juda uddalaydida ular bolsheviklar buni qoyil qilamiz ha shahar ishchilarini ochlikdan saqlab qolish uchun zavod va fabrikalar qoshida bir yuz beshta oshxona tashkil qilinadi eng malakali ishchilar komissarlar shahar mudofaasiga zarur kadrlarni ta'minlash uchun albatta ovqatlar yaxshi ta'minlanadi oltmish to'rtta oshxonalar ham tashkil qilinadi meni eng dahshatga solgani hayratxo'ja e, bitta nimani esdtaligini o'qib men dahshatga kam, tushganman nima deydi haligi komissar mkvdchi bizni deyapti de sanatoriyaga yubordi deyapti de. ochlik qamal o'zlari sanatoriya tashkil qilgan ekan mana bu nimani bo'yida o'sha haligi qirg'oq bo'ylarida de. <laughs> borsam deydi, e, deydi. Yedim, yani kadrlar. Kadrlar buaya, hmm. zo'r ekan ekanda ikki xil baliq yedim boshqa <laughs> narsa no yedim yana faqat o'zini kadrlari kommunist kadrlar borku boy boshqaruvchi kadrlar o'shalarga juda zo'r b yashagan ekan nomardlar qarang bitta olimni taklif qilishadida nimaga o'sha smolniyga haligi bechora olimga medalmi bir narsa berishadida keyin haligi hidlar kelyapti deyaptia ovqatni hidlari eh deydi undan ko'ra bir burda nom bergandayedi deydida bu medalingni boshimga uraman men qaniydi bir burdagini menga nom bermaydimi bu hukumat deydi voy nomardlar bu o'zi yaxshi e bir pishqirib yashagan o'sha jdanovlar bitta mana esdalikda jdаnov o'lardak mas edi deydi hatto o'sha leningrad o'sha nimasini boshlig'i shahar sovetini kommunistlarni basharasida bunday bo'lishi uchun bilmadim qanday bo'lishi kerak hayronman shaharda yetim qolayotgan bolalar uchun sakson beshta bolalar uyi tashkil qilinadi bu lekin yaxshi yaxshiendi bolalarni baribir shahardan evakuatsiya qilish shaharda teatr kinolar madaniyat uylari muzeylar ham qahramonona tarzda ishlab turadilar hech kim ishini tashlab ketmaydi qarang mana ular ular ramz borku qahramonlik ramzi u ishga bormasa bo'ladi hech kim uni nimaga kelmading demaydi lekin boradi ishga odam bizda hozir sal narsaga yotib oladiqaon shahar qahramon shahar tarixiy ahamiyatga ega binolarni nemis aviatsiyasidan uzoqqa otuvchi artilleriyasa yashirish uchun maskirovka qilish uchun o'zi buyuk shaharda haqiqatdan qoplarda keyin nimalarda ko'mgan ekan qum bilan boyagi nimalarni ko'rsating danurbek hatto mashitimiz ham borda u yerda katta mashid borku ha, fan... горкий горький nimasida amr olmxo ana shuni ham ko'madi hliamir abdullahat amir olimxon amir olimxon adashmasam yo otasimidi chiqib nimala qurganku hmm. masjid masjidlar haligi boyagi петрropavlovsk hammasini ko'mib chiqadi yoki maskirov taxtalar bilan anavi qilib chiqadi исаковский soborlarini qozon soborini mana qarang mana shu yerlarni saqlab qolish uchun mana shular ko'mib qo'yiladi nemislar orientir olish uchun ham mana shu shpillardan foydalangan ekan aviatsiya o'sha shaharga kirish baribir nima qiladiku <laughs> yaltirab turadiku shpillarini ko'rsatingda mana bu petropavlovsk qalasida bor keyin admiral admiralda shpil bor yaltirab turadi uzun nemis aviatsiyasi mo'ljal oladi shuni mo'ljal olib shaharni mana mana qarang juda go'zalda mana shularni boya bo'yab chiqadi qora rangga ya'ni o'sha aviatsiya nima olmasin palapartish ota boshlaydida keyin nemislar har taraf ha. ya'ni aniq mo'ljalga ololmaydi shaharni strategik joylarini zavodlarni boshqalarni bu qahramonona ishlarini och odamlar buncha ishni qilganini men dahshat hayratlanganman olatda shunday tadqiqot mana hozir aytib o'taman yana leningrad tarixiy ahamiyatga ega binolarni nemis aviatsiyasidan va uzoqqa otuvchi artilleriyasidan yashirish maskirovka qilish uchun ularni tuproq bilan ko'mish ishlari boshqa injenerlik ishlari ham yo'lga qo'yiladi yaltiroq tillarang shpillari bor ulug'vor binolarni masalan petropavlovsk qo'rg'onining shpillari yechib olinadi hatto yechib olinadi chunki bu shpillarni mo'ljallab nemis artilleriyasi va aviatsiyasi shaharni o'qqa tutmoqda edi shahar va viloyat partiya davlat rahbariyati leningrad qamali davrida qanday yashaganlar degan buni boya aytib o'tdim qarang man. mana boyagi odamni aytaman shunday tadqiqotlardan birida rossiya fanlar akademiyasi a'zosi tarixchi sergey yarov sovet hukumati o'zining rahbar va kadrlari albatta och qoldirmaganligi biroq ularni qamal payti mazza qilib yashaganligi ham deb bo'lmaydi albatta mazza qilmagan lekin ancha to'vuq yashagan ekan boshqa xalqdan ko'ra masalan nikolay ripkovskiy qirq ikkinchi yil mart oyida yozgan esdaliklarida shunday yozuvlar bor mana uch kundan beri shahar garkomi stantsionaridaman shahar garkomining мельничный ruch o'sha mana shu tarafdada taxminan shu yerlarda bo'lishi kerak мельничный ruche baribir uzoqda mana frontdan мельничный ruchyeda joylashgan pavilyonda yetti kun dam oldim hordiq chiqarish ishlari yo'lga qo'yilgan ekan bu yer xuddi urushdan oldingi pushkin shahridagi sanatoriyani eslatadi xonalari issiq har kuni go'shtli ovqatlar berilar ekan qo'y go'shti vetchina tovuq go'shti g'oz go'shti kurka go'shti kolbasa baliqdan lesh salaka karushka qovurilgan va qaynatilgan holda berilar ekan shahar och komissarlar yashayapti hatto ikra baliq pishloq pirojhki kofe choy uch yuz gramm oq va yana shuncha qora non bundan tashqari ellik gramm uzum vinosi tushki va kechki ovqatga esa yaxshigina portveyn ham tortilar ekan to'g'ri bu yerda o'rtoqlarning aytishicha yuqori tashkilot rahbarlari uchun tashkil qilingan ha bu bunday deyapti yuqori haligi tepada o'tirganlar stansionari bundan ham yaxshi ekan degan ha bu hali hech narsa emas bu hali var? o'rta qamalda bu qamalda o'ylab ko'ring mana kommunistlarni jinoyatlari leningrad qamalida evakuatsiya ishlari kamalning dastlabki oylarida uncha yaxshi olib borilmaydi lekin shahardagi ahvolning og'irlashishi oziq ovqatning yetishmayotgani aholini va ayniqsa bolalarni mamlakat ichkarisiga qaysi yo'l va qanday bo'lmasin ko'chirishni evakuatsiya qilinishini talab etardi havo yo'li va so'ngra ladiga ko'li orqali hayot yo'li deb yo' yo'l top nima qildi ochiladi bu najot yo'li edi najot yo'li orqali leningraddan minglab bolalar ayollar va keksalar nogironlar mamlakat ichkarisiga evakuatsiya qilinadi shuni faxr bilan aytishimiz mumkinki g'ayrat xo'ja leningrad leningrad bolalarining katta qismini bizning buyuk xalqimiz o'zbek xalqi boqib olgan va ularga ota onalik mehrini bergan bu buyuk xalqmiz haqiqatdan men men boshimdan kechirgan ko'rgan narsamni aytyapman leningradda bir joyda ishlayotganimizda bir keksa chol o'zbekcha gapirdi menga men aytdim rus chol rus chol e, o'zbekchani bilasizmi o'zbek o'zbekistonda Özbek, yashaganmiz desam men surxondaryoni uzun tumanida katta bo'lganman meni o'rus bolam deb aytardi meni boqib olgan de o'zbeklar mana qanday xalq qanday sizlar buyuk xalqsizlar dedi biz lekin mana shunday ishlab yuribmiz xalqimiz desam endi xudoni ishi bu dedi xudo shunday nimaki dedi adolatliki dedi ko'rdilaringmi o'sha rizqni endi qaytaryapti sizlarga dedi o'sha odam ruscha gapirgan o'zbekcha ayt o'sha rizq xudo sizlarga endi o'shani qaytaryapti deb o'sha bizga bergan nimalaringni deb